Assalomu alaykum azizlar. Bugun darsimiz asosan stomatologlar uchun bag'ishlanadi, sababiki bugun dastakli va borlar haqida gaplashamiz. Demak, dastakli bu stomatologlarning eng asosiy qurol aslahasi desak bo'ladi, sababiki tishda o'tkaziladigan asosiy ishlar o'sha dastaklar bilan birgalikda bo'ladi. Demak, dastaklarimiz qanaqa turlari bor? 4 ta guruhga bo'linar ekan. Demak, birinchisi to'g'ri biz rus tilida asosan terminda ishlatilamiz, nakонечник deb to'g'ri dastaklarimiz bo'lar ekan. Undan tashqari burchakli dastaklarimiz bo'lar ekan va aynan turbinli dastaklarimiz va 4-chi dastak kiritilmagan bu yerga maxsus dastaklarimiz bo'lar ekan. Maxsus dastaklarimizga endodontiyada ishlatiladigan dastaklar yoki tish qarashmalarini tozalashda ishlatiladigan skeylerlarimiz bo'lishi mumkin yoki xirurgiyada ishlatiladigan o'sha implantatsiyada ishlatiladigan nakонечникlarimiz kiradi. Demak, bular ko'rib turganlaringiz nafaqat shakli bilan farq qiladi, undan tashqari ishlatiladigan joyi, aynan biz qo'llaniladigan borimizning uzunligi va undan tashqari yana aynan bularning оборотida ham farqi bo'ladi. Misol uchun, прямой наконечник bilan угловой наконечник, burchakli va to'g'ri наконечникlarimiz aynan bular 5000 оборотdan 40000 оборот hosil qiladi 1 daqiqada. Turbinli наконечникlarimiz esa asosan bular aynan 300000 marotabadan 400000 marotobagacha 1 daqiqada оборот hosil qiladi. Demak, прямой наконечникimiz asosan ishlatiladigan joyi bu texniklar tomonidan ishlatilishi mumkin. O'sha peribazировка holatlari, protezlashda yoki aynan челюстно-лицо xirurgiya, ya'niki yuz jarrohligida, ortognatik operatsiyalarda yoki osteosintezlarda bilamiz, aynan mikroplastinlar qo'yishda, o'sha tirqishlar hosil qilishda ham kerak bo'ladi. Ma'lum bir teshikchalarni hosil qilishda prямой наконечникlar ishlatilar ekan. Ularda borlarining o'lchami uzun bo'ladi, 44 mm bo'ladi. Savol tug'iladi, nima uchun deb? Chunki boyagi оборотni aynan ko'tarish uchun o'ylab topilgan narsa bu eng darajasi uzunligi 44 mm ekan. Buning diametri esa borlariniki. Hali o'tamiz. ISO o'lchov birligini ham tushuntirib beraman. Ya'niki 2.35 ta tashkil etar ekan. Chunki aynan to'g'ri holatdagi narsaga nagruska kamroq tushadi. Chunki u hech qanaqa bir ukloni yo'q, ya'niki burchagi bo'lmaganligi uchun uzun bor ishlatsa bo'ladi degan fikrga kelishgan. Keyingisi burchakli aynan наконечникimiz. Bu asosan o'sha turbin наконечник kira olmagan joylarga o'sha chetda joylashgan malyar tishlarimiz bo'lishi mumkin yoki premalyar tishlarimizda tishda ishlov berish uchun aynan burchakli dastaklarimiz ishlatishimiz mumkin. Bularni, demak, borlarining o'lchami 17, 22, 27 mm da tashkil etishi mumkin. Sababi burchakda asosan bu 45 dan 90 gradusgacha ham даже bo'lishi mumkin burchagining holati. Mana ko'rib turibsizlar, burchak holati. Endi burchak holatda turganda bunga ko'proq nagruska tushadi. O'ylab topishganda, ya'ni o'lchab ko'rishganda 17 mm li bordan boshlab bular o'sha nagruskani kuchlanishda ko'tara olishar ekan. Va o'sha обработка bo'layotgan joyda, ya'ni оборотda ham 5000 dan 40000 оборотda bo'layotgan narsani iloji boricha shunda ham ko'tara olishadi degan fikrga kelishgan. Qizib ketmasdan, chunki qizib ketgan vaqtida bular aynan borlari sinib ketishi mumkin va jarohat yetkazilishi mumkin. Turbin наконечникda universal holatda juda ham ko'p ishlatiladigan наконечник hisoblanadi, dastak. Ya'ni bularning borining o'lchami 20 dan 22 mm gacha bo'ladi. Bundan xuddi shunday o'lchab ko'rishganda kuchlanishda 20 mm dan 22 mm gacha ko'tara olishar ekan. Chunki o'sha qizib ketishda oldini oladi. Bu juda ham tez aylanadi. Chunki оборот juda ham tez hosil qiladi. O'sha narsani ham e'tiborga kerak. Endi borlar haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, borlar, demak, buni ishlatiladigan mahsulotiga qarab, mana shu ya'niki bosh qismi, bo'yin qismi va aynan dum qismi va dumning uchki qismiga aynan bo'linadi yoki biz mana shu bo'yin qismini belbog' qism ham deb aytamiz. Har bitta qism haqida alohida gapirib o'tamiz. Demak, birinchisi aynan ishchi qism, ya'niki bu bosh qismi. Ishlatilgan mahsulotiga qarab ular 3 guruhga bo'linar ekan. Biz olmos qoplamli deb atar ekanmiz yoki biz aytamiz po'latli yoki qattiq qotishmali bo'lishi mumkin ekan. Bular qattiq qotishmali, ya'ni karbidli, wolfram yoki titandan bo'ladi. Bilamiz, wolfram juda ham qattiq metal, titan esa unga korroziyalanmasligi uchun yordam berib turadigan metal hisoblanadi. Endi undan tashqari po'lat ham xuddi shunaqa, uni tarkibiga kiradigan uglerod, endi kimyodan juda ham yaxshi bilamiz, tarkibiga kirishi mumkin. Karbid, ya'ni uglerodli gruppasi kirishi mumkin. 2.14% dan baland yoki pastligiga qarab ham ajratishadi buni turini. Demak, olmoslar eng ko'p ishlatiladigan, mana olmos donachalari sepilgan, ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerda yaqqolroq rasmimiz bor. Hozir ko'rsataman masalaga. Demak, olmos donachalari sepilgan, ko'rib turganlaringizda bu yerda tвердосплавный, rus tilida aytganda, и стальные. Olmos donachalari aynan olmosning o'zi emas, bitta narsaga e'tibor beringlar, chunki olmosning o'zi bo'lsa juda ham qimmatga tushib ketadi. O'shani uglerodni искусственный analog sifatida olingan olmosi, uni mikronlarda hosil qiladi, juda ham kichik donachalar hosil qiladi. Agar unda qimmat bo'lib ketishi mumkin ishlab chiqarishda, o'shaning uchun kichkina mikronlarda hosil qilib, mana bu yerda lezvalar bilan qoplanadi. Mana shu kichik abrezivniy holatda toshchalar bilan. Bu kesib berish xususiyati oshadi. Eng ko'p ishlatiladigan olmosli qoplamli, demak, borlarimiz ekan. Ana bu ishchi qismning olmos sepilgan borlari qayerda ishlatiladi degan savol tug'iladi. Olmos juda ham qattiq, abreziv modda hisoblanadi, chunki buni xuddi lezvaga o'xshagan lezvalar bilan qoplangan hisoblanadi donachalari. Endi buni abrezivlik xususiyati juda ham baland bo'lganligi uchun eng qattiq qismni ya'ni kesish kerak, preparovka qilish kerak. Bu qaysi qism desa, inmal qism ekan.
Demak, iymal qismda asosan olmosli borlar ishlatsak bo'lar ekan. Qattiq qotishmali borlarimiz esa asosan dentin qismda ishlov berishda ishlatsak bo'lar ekan. Aytganimdek, olmosni yana o'ylamanglar, o'zini tabiiy olmos deb, chunki tabiiy olmosni borda narxi bir necha aynan karra baland bo'lib ketardi narxi tabiiy olmosdan foydalanganda. Bu sun'iy olmos, o'sha tabiiy olmosda strukturaviy jihatdan kimyoviy ishlangan o'shanaqa allotropik ko'rinishda hosil qilingan shakl sepiladi. Keyingi narsaga o'tamiz. Bu albattaki mana bu ishchi qismni aynan shakliga qarab ham ajratilar ekan. Demak, bizlarda bo'lishi mumkin sharsimon yoki tarpetli, g'ildirakli yoki konussimon, teskari konussimon, fissurli va hokazo. Demak, aynan borlarimiz bo'lishi mumkin ekan. Mana bu yerda men sizlarga yaqqolroq misollar ko'rsatib o'tganman. Demak, boshladik. Qanaqa turlari bor ekan? Demak, terapiyada ishlatiladigan bo'ladigan bo'lsa, aynan preparovkada o'sha kovaklarda asosan sferik holatdagisi mana ko'rib turganlaringizda, undan keyin mana bu ham sferik holatda, standartni holatda bo'ladigan yoki mana bu yerda bo'yin qismi ko'rib turibsizlar, uzun holatda, ishchi qismida o'sha qismi uzun bo'layotgan bo'lsa, dastak qismi bunda sferический длинный holatda bo'lishi mumkin yoki silindrический bo'lishi mumkin. Обратно konusni bo'lishi mumkin, teskari konussimon. Mana bu ham teskari konussimon. Mana bu tepada joylashgan rasmdagi ranglar esa o'shani ishlatiladigan o'lchamlari. Hozir buni ham aytib o'tib ketamiz. Demak, pachkavidniy bo'lishi mumkin, ya'ni bu kurtaksimon bo'lishi mumkin yoki konussimon bo'lishi mumkin yoki yana tuxumsimon bo'lishi mumkin mana shunaqa shaklda. Demak, silindr holatda faqat uchi tumtoq holatda, mana bunda uchi o'tkir holatda bo'ladi. Tumtoq emas, o'tkir holatda bo'ladi. Yoki polisferik holatda bo'lishi mumkin silindrda yoki konussimon, mana ko'rib turganlaringizda uchi konusli bo'ladi. Keyingisi silindrik, ya'ni o'sha o'qsimon holatda joylashgan. Mana bu o'qsimonni o'zi, keyingisi g'ildiraksimon, mana g'ildiraksimon. Mana bu yerda aynan polukruglari bor, yarim aylanasimon. Bu to'liq g'ildiraksimon. Buni aytib o'tdik, kurtaksimonni aytdik, tuxumsimonni ham aytdik. Endi xirurgiyada ishlatiladigan shakllar qanaqa? Konussimon, ya'niki bu ham konussimon, uchi e'tibor bersangiz sal tumtoqroq bo'ladi. Keyin sferik holatda va bu yerda aynan dastak qismi e'tibor berganlaringizda uzunroq bo'ladi. Undan keyingisi silindrik holatda va mana bu uch qismi polisferik holatda bo'lgan turlarga bo'linar ekan shakl jihatdan. Keyingisi bu albattaki rangi. Mana bu e'tibor bergan bo'lsalaringiz, dum qismida, ya'ni mana shu qismida, ya'ni belbog' qismida, to'g'riroq qilib aytadigan bo'lsa, belbog' qismida har xil ranglar bo'ladi. Bu yerda asosan sariq, qizil, ko'k holatda joylashibdi. Lekin biz rus tilida BJKSZ deb aytamiz, ya'niki birinchi qoradan boshlanib, o'sha eng g'adir-budur holatda ishlatiladigan bu qora bo'ladi. Bu 180 mikrometr bo'ladi o'lchami. Yashil nisbatan kichikroq bo'ladi. Ya'ni bu 135 mikrometrga teng bo'ladi. Ko'k esa aynan 100 dan 120, qizil, sariq, oq esa asosan o'sha pardozlashda estetik holatda bizlarda natijani olib kelish uchun ishlatiladigan hisoblanadi. Qizilda 50 mikrometr, sariqda 30 va oqda 15 aynan mikrometr hisoblanadi. O'sha charxlashda juda ham estetik holatda charxlash uchun ishlatiladigan aynan borlarimiz hisoblanadi. O'sha oqda hatto biz aytamiz finalni bor deb. Demak, keyingisi bu aynan ISO degan 1986-yilda aynan xalqaro organizatsiya, demak mana shunda o'zgacha bir borlar uchun kodlar o'ylab topishgan. Bu kodlarda ma'lum bir harflar bilan belgilanadi, ya'niki A, B, C, D, I, F holatdagi harflar bilan. Endi bu ISOdagi kodlarning A harfi nimaga javob beradi desak, demak A harfi bu boya aytib o'tganimizdek, mana bu yerda mana A harfida mana bu uch qism, ishchi qism nimadan qilinganligini, ya'ni ko'rsatuvchi belgi hisoblanadi. Misol uchun A holatda 500 holatda bo'ladigan bo'lsa, buni bilingki, karbidli va volframli, o'sha titan qoplamasi ham qo'shilgan karbid volframli dan qilingan hisoblanadi. Undan keyingisi A 806 bo'lishi mumkin. Bu olmos qoplamali. Mana shu olmos zarrachalari bilan qoplangan, donachalari sepilgan, ya'niki borlar hisoblanadi. Undan keyingisi esa A 310, 350 holatda bo'ladigan bo'lsa, bu po'latdan aynan ishlangan hisoblanadi. Keyingisi B harfiga o'tadigan bo'lsak, B harfini aytib o'tdik biz, ya'ni o'sha turbin nakонечнигimizda oladigan bo'lsak, buni mana borni oladigan bo'lsak, buni o'lchamini ko'rsatib turadi, ya'ni diametrini ko'rsatadi. Diametrimiz 1.6, o'sha ishlatilgan turbin nakонечник borlarimizda 1.6 diametrga ega bo'ladi yoki 2.35, bu aynan burchakli va to'g'ri dastaklarimizda ishlatiladigan borlarda bo'ladi deb aytib o'tdik. Va yana 3 millimetrli aynan bo'lishi mumkin. Bu aynan texniklar tomonidan ishlatiladigan borlarda asosan bo'lar ekan. Demak, keyingisi C harfi. C harfi bu buni uzunligiga javob beradi. Ya'ni mana shu C harfi umumiy uzunlikda biz aytib o'tganimizdek turbinda 20 qaytarib o'tamiz. Undan keyin burchakli aynan dastaklarda 17, 22. Mana bu yerda rasmimiz bor edi. Ko'rgan
birinchi tushuntirganimizda mana 17-22-27 millimetrli va turbinda 20-22 millimetrli bo'lar ekan. Demak, keyingisi bu D harfi. D harfini ham tushuntirib o'tdim. Bu aynan ishchi qismning, mana shu ishchi qismning qanaqa shakldan iborat ekanligini ko'rsatuvchi o'lchov birligi hisoblanadi. O'sha aytganimizdek, g'ildiraksimon, ya'niki teskari konussimon, silindrik va hokazo, demak turlarini tushuntirib o'tdik. Keyingi harf esa bu I harfi. I harfini demak mana bu yerda tushuntirganimiz ma'qulroq. Dum, ya'niki shakl, ishchi qismining shaklini deb aytdik. I harfida esa dum qismida qanaqa rang iborat ekanligini, ya'ni biz dumda o'sha belbog'ini aytsak bo'ladi, belbog'da belbog'ini qanaqa rangdan iborat, mana shu dumda mana shu belbog' qismi bo'lar ekan. Demak, belbog' qismi qanaqa rangdan iborat ekanligida bizga ko'rsatuvchi birlik hisoblanar ekan. Biz aytdik qora, undan keyin yashil, undan keyin esa ko'k, undan keyin qizil va oq harfda, oq ranglarda bo'ladi. Nima uchun imенно mana shunaqa ketma-ketlikda tanlangan desa, biz qoradan oqqa o'tgan sari, ya'niki nafislikni belgilovchi rang deb bilamiz oqni. Qora rangni, ya'ni qo'pol qanaqadir ishlovlarda ishlatishda ishlatiladigan rang deb qiyosiy ma'noda o'shanaqa deb olishgan. Bu yerda esa ko'rib turganlaringizdek ko'k rangda ekan. Keyingi harfimiz bu F harfi. F harfi bu mana bu ishchi qismning mana shu ishchi qismning qanaqa diametrga ega ekanligini ko'rsatuvchi birlik hisoblanadi. Asosan diametri 1 millimetrni tashkil etar ekan. Va 1 millimetr bu kovakni, ya'niki kattaligi o'lchamiga qarab o'sha o'ylab topishgan 1 millimetr asosan o'sha universal holatda to'g'ri keladigan diametr deb. O'sha demak ISO o'lchov birligi ekan. 1986-yilda o'ylab topilgan xalqaro tasnif. Menimcha mavzumiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Bu bazaviy, ya'niki bilim uchun. Undan tashqari chuqurroq kirsalaringiz bo'ladi. Undan ham chuqurroq aynan mavzularni va boshqa mavzularni aynan tushunishliklaringiz uchun bizga albatta obuna bo'lib qo'ying, qo'llab-quvvatlash uchun layklar bilan va do'stlaringizga aynan yuboringlar deb aynan aytib qolamiz. Sog' salomat bo'linglar. Hammaga kattakon rahmat.